Saodat asri qissalari 2-chi kitob Hijrat yurtida zafarlar Abdulloh ibn Salom Makkadan kelgan aziz mehmonni bir martagina ko'rgan, suhbatini olgan, qalbida kenglik va rohat his etgan edi. Bir muddat kutdi, taraddudlandi. Ammo kunlar o'tgan sayin u zotga tobora yaqinlik sezaverdi. Bugungi ishni ertaga qo'ymaslik kerak. Ayniqsa bunday muhim bir masalaga loqaydlik qilish yaxshilik keltirmaydi. Otasining va bobosining eshigini qoqib, qani yuringlar endi degan ajal bir kuni yana kelib qolsa, ey voh degan bilan ish bitmaydi. Qabohat faqat o'ziga oid bo'ladi. Qat'iy qarorga kelishing uchun bir borib ko'rishing kerak. Ey Ibn Salom dedi o'ziga va o'ychan odamlar ila yo'lga tushdi. Anchadan beri so'nggi payg'ambarning zuhur etishi kutilmoqda edi. U zot Madinaga ko'chib kelmaslaridan oldinroq juda ko'p sifatlarini Tavrot orqali tanirdi. Shaharga kelgan kunlari uni olomon orasida ko'rdi va qalbida bunday odam yolg'onchi bo'lmaydi deb qanoatlandi. Ikkinchi bor ko'rganida va so'zlarini eshitganida bu qanoati yanada mustahkamlandi. Qabiladoshlari bo'lmish yahudiylarning bu ishga qarshi chiqishlarini bilardi. O'zlardan bo'lmagan payg'ambarga ikki dunyoda ham ishonmasliklari aniq. Bir necha yil avval Tavrotni o'qigan otasi Salomning chiqadigan bu payg'ambar Xorun avlodidan bo'lsa, unga iymon keltiraman va uni qo'llab-quvvatlayman. Aks holda inkor etaman degani hanuz xotirada. Ehtimol otasi bu so'zni o'g'liga ertaga tushishi lozim bo'lgan yo'lni o'rgatish uchun so'zlagandir. Otasi allaqachon hayotdan ko'z yumib ketdi. Tirik bo'lganida ham iymon keltirmasligini o'sha vaqtda ma'lum qilgan. Lekin bu kelgan kishi haqiqatan payg'ambar bo'lsa, unga iymon keltirmaslik qandoq bo'larkin? Yillarcha Tavrot o'qidi. Agar Tavrotni o'qish unga qaysarlik va inkor keltirsa, bila turib haqqa qarshi chiqishni o'rgatsa, Tavrot o'qimaydigan johillardan ham johilroq sanalmaydimi? Hech bir ahmoq bila turib o'zini olovga tashlagan odamdan ham ahmoqroq bo'lmaydi axir. Ishni tez hal etgan ma'qul. Yahudiylarning ta'ziqi boshlansa, balki bunday muhim masalani hal eta olmay qolishi mumkin. Hisob kuni janobi haqqa yahudiy qavmdoshlarimning so'zidan chiqa olmadim, shuning uchun iymon keltira olmadim, deydimi? Aqldan bo'ladimi shu ish? Shoyat bu kelgan kishi payg'ambar bo'lmasa, masala o'z-o'zidan hal bo'ladi. Abdulloh ibn Salom mana shunday o'ylar og'ushida Abu Ayubning eshigiga kelib qoldi. Mehmoningiz bilan ko'rishmoqchiman, dedi. Nabiy Akmal sallallohu alayhi va sallam hazratlariga xabar berildi. Abdullohni ichkariga da'vat etdilar. Qolahvol so'ralgach, Abdulloh asl maqsadga o'tdi. Yo Muhammad, sen payg'ambarlikni da'vo qilyapsan. Izn berasanmi? Bir necha savol bersam. Xohlaganingni so'ra, dedilar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Qiyomat alomatlaridan birinchisi nima? Insonlarni sharqdan g'arbga suradigan otashdir. Jannatga kirganlarning ilk yemishi nadir? Baliq jigarining osilib turgan qismi. Bola nima uchun
otaga, onaga tortadi. Erkak suvi ayolnikidan o'tib, ustun kelsa bola otaga. Ayolning suvi erkaknikidan o'tib, ustun kelsa onaga tortadi. Har uch savolga olingan javob Ibn Salomni to'la qoniqtirdi. Abdulloh yana ko'plab savollar berishi mumkin edi. Chunki oxirgi payg'ambar sifatlari haqida anchagina ma'lumotga ega edi. Ammo insof bilan qaraganda shuning o'zi ham kifoya edi. Boshqa narsa so'ramadi. Men guvohlik beramanki, yo Muhammad, siz Allohning rasulisiz, dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning yuzlarida mamnunlik nishonalari paydo bo'ldi. Hanuz yo'l charchog'idan forig' bo'lmagan edilar, desa bo'lardi. Tavrotni o'qiyverib, suv qilib ichib yuborgan bir yahudiy olimi o'z istagi bilan kelib, iymon keltirishi butun charchoqlarni tarqatib yubordi. Abdulloh uyiga qaytib, oila a'zolarini to'pladi. Sizlarga yashirin va muhim xabarim bor, dedi. Qarindosh urug'lari sergaklanishdi. Nima ekan u? Hayotimning eng muhim va eng saodatli qarorini berdim. Tinchlikmi? Allohning oxirgi payg'ambari bilan tanishdim va uning dinini qabul qildim. Rostdanmi? Deb ajablandi hammasi. Albatta rostdan. Qanday qilib Musoning dinini tark etding? Allohning g'azabidan qo'rqmaysanmi? Men Muso payg'ambarning dinini tark etganim yo'q. Aksincha, uning amrini va ummatiga qilingan vasiyatini bajo keltirdim. Bu kelgan payg'ambarni Muso eng so'nggi keladigan payg'ambar deb mujdalagan edi. Unga iymon keltirish bizning vazifamizdir. Agar iymon keltirmasak, Tavrotning hukmini poymol etgan bo'lamiz. Hamda Muso payg'ambarning vasiyatiga amal qilmagan bo'lamiz. Yaxshilab tekshirdingmi? Tag'in adashayotgan bo'lmagan? Tekshirdim ammajon, sinab ham ko'rdim. Boz ustiga uni ko'rar ko'rmas eski qadrdonimday tanidim. Munozara ortiq davom etmadi. O'sha kuni kechki ovqatga Abdullohning uyiga yig'ilganlarning hammasi yangi dinga, Islomga kirdilar. Abdulloh u kecha bir tush ko'rdi. Ta'rifi bitmas darajada keng va ko'rkam bir bog'. Bog' o'rtasida bulutlarni teshib o'tkuday bir ustun qad rostlagan. O'zi ham bu ustun tagida turgan emish. Bir sado eshitildi. Qani, shu ustunga chiq. Men bunga chiqa olmayman. Bu orada o'rtada bir yordamchi paydo bo'ldi. Abdullohning libosidan tutib ko'tardi. Abdulloh uning vositasida bemalol yuqoriga chiqa boshladi. Chiqdi, chiqdi. Nihoyat tepadagi tutqichga yopishdi va mahkam o'rnashib oldi. Ayni sado yana: "Bu tutqichni mahkam ushla", dedi. Uyg'onganida qalbida huzur halovat his etdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam huzurlariga shoshildi. Ko'rgan tushini ipidan ignasigacha hikoya qilib berdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga kulimsirab, tushini tavil etdilar. Bog' Islom dinidir. U ustun Islom ustunidir. Yopishganing tutqich esa to o'lguningcha Islomda qolishingga alomatdir, deb mujda berdilar. Kechagi muhim qarorining naqadar to'g'ri va o'rinli ekani ma'naviy olamda ham
tasdiqlangan edi. Abdullohning ko'ngli huzur va sukunatga to'ldi. Ilmining foydasini Ibn Salom shunday ko'rgan edi. O'sha kunlari nozil bo'lgan bir oyatda kufur keltirganlar sen payg'ambar emassan deydilar. Aytingki, sizlar bilan mening o'rtamizdagi da'voni hal etishga Allohning shohidligi va kitob ilmidan xabardor kishi kifoyadir deyildi. Bu oyatdagi kitob ilmidan xabardor kishi deganda Abdulloh ibn Salom va u kabilar nazarda tutilganiga shubha yo'q. Makka. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu shaharni tark etganlardan beri u kishidan tuzukroq xabar ololmagan ikki qizlari bir kecha eshiklarining ohista sasla taqillayotganini eshitdilar. Shu qadar ohista eshik qoqayotgan odam go'yo qo'shnilar eshitmasin deya yotganday edi. Opa singilni birdan hayajon qopladi. Tun yarmida kim ham kelishi mumkin? Bir-birlariga tikildilar va eshikka yaqinlashdilar. Kim u deya so'roqladilar. Men Zaydman. Shivirlab aytilgan bu kalimalar opa singillarga qo'rquvni bir onda ketkizdi. Ko'ngillarni sevinch qopladi. Ovoz egasini darhol tanidilar, eshikni ochdilar. Qalaysizlar Ummu Gulsum, Fatima? Yaxshimiz ey Zayd, o'zing ham omonmisan? Otamdan nima xabar bor? Zayd janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning salomlarini yetkazdi. O'zlarini Madinaga olib ketmoq uchun kelganini tushuntirdi. Nihoyat yaxshi xabarlar keldi. Ko'ngillarga suv sepildi. Tayyorgarlik uzoq cho'zilmadi. Ummu Gulsum, Fatima, payg'ambarimizning xotinlari, Savda, Enaga, Zaydning xotini, Ummu Ayman, o'g'li Usomalar hozirlik ko'rib, tez orada yo'lga chiqdilar. Boshqa tarafdan Abu Bakrning o'g'li Abdulloh, onasi va singlisi Oyshani olib, ular ham Madina sari yo'l olishdi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Madinada yashay boshlaganlariga bir oy bo'lganida Qubo qishlog'idan eski tanishlari bir necha musulmonlar kirib keldi. Yuzlarini g'am bosgan, ko'zlarida mag'zurlik. Odatda do'st do'stni ko'rsa sevinadi. Ammo do'sti g'am tashvishda bo'lsa, qanday sevinadi odam? Salom bo'lsin sizga ey Allohning payg'ambari. Sizlarga ham salom bo'lsin ey Qubolik mo'minlar. Achchiq xabar bilan keldik yo Nabiyulloh. Kulsum ibn Xidim vafot etdi. Haqiqatan ham achchiq xabar edi. Bu xabardan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'amgin bo'ldilar. Quboda Kulsumning uyida mehmon bo'lgan edilar. Birodarlarni olib, tezda yo'lga chiqdilar. Kulsum ko'p mushriklar qatori umrini butparastlikda o'tkazgan, sochlarini butga sajda qila-qila oqartirgan odamlardan edi. Ammo hayotining oxirgi yilida Makka taraflaridan esgan shirin bir shamol unga yangi bir hayot va ruh hadiya qildi. Bu shamol uning ko'zlarini ochdi. Kechgacha oldida bosh qo'yib ibodat qilgan butlari biror iloh bo'lolmasligini, ular oddiy tosh yoki quruq yog'ochgina ekanini angladi. So'nggi yil
pushaymonlik yili bo'ldi. O'tgan kunlarining zarar ila ziyon ila o'tganini faqat shahodat kalimasini aytganda Makka'dan esgan shirin shamolning hidini jigarlariga singdirganidan keyin angladi. Aqlini ishlata olgan insonlar kabi yashamaganini, o'zini yaratgan Robbini o'ylamasdan hayot kechirganini tan oldi. Shu kunga qadar iloh deb bilgan butlarga haqorat nazari ila qaramaguncha rohat qila olmasdi. Sindirib parchalamaguncha huzur topa olmasdi. O'lim kunining asta-sekin yaqinlashib qolganini o'ylashi uni ko'zlarida yosh ila Robbining ulug' dargohiga olib ketdi. Juda ko'p kishilar hurrak otib uxlayotgan soatlarda mag'firat tilab yolvorishlar ila ingrab turdi. Mehmonnavoz bir zot edi. Musofirlarga ikrom qilib, ushlanadigan yo'lovchilarga yordam berib, huzur topadigan bir tabiat sohibi edi. Ammo bir kun kelib, olamlarning sultoni, payg'ambarlar imomi ham uning uyida mehmon bo'lishini hatto xayolidan o'tkizmagan edi. Lekin taqdir bu yo'lda ko'rindi. Dunyo va oxiratning tanho janobi uning eshigiga keldi. Qarib 2 haftacha bu uy Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning nafaslari ila muborak borliqlari ila yangidan insho etildi. Koinotning qalbi bu uyda ura boshladi. Kulsum bir juma kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni Madinaga kuzatarkan hayotining oxirgi oyini yashayotganini bilmagan edi albatta. Bir oy burun Kulsum olamlarning sultonini salomat yurti bo'lmoq Madinaga kuzatgan bo'lsa, mana endi Rasululloh sallallohu alayhi va sallam uni yana bir salomat yurtiga, abadiy huzur va sukunat olamiga, malaklarning sherikligi va yo'ldoshligida kuzatib qo'ydilar. Kulsum Allohning rasulini imkoniyati boricha izladi. Hurmat qildi. Ulug' Alloh ham rasuliga ikromda bo'lgani shaniga loyiq bir shaklda ikrom va hurmat etajak. Kutganidan ziyoda e'tibor qilajak. Ulug' Alloh rasuli eng muhtoj bo'lgan onida uni mehmon qilgan. Ikrom ko'rsatgan insonni unutib, mukofotsiz qoldirarmidi? Bunday bo'lishni hatto faras ham qilib bo'lmaydi. Zotan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimiz Kulsumni xos bir omonating o'laroq oxirat olamiga yo'lchi qilgan deya Robbilarga murojaat qilar, rahmating ila, mag'firating ila, lutfing ila va karaming ila muomalada bo'lgin deb yolvorar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bir oy oldin o'z qo'llari bilan qurgan va Qubo qishlog'ining aziz ahliga hadya etgan masjidda Robbilarining huzurida turib, ashoblarga imom bo'lib namoz o'qidilar. Top-toza qo'llar top-toza ko'ngillar tashgan edi bu masjidning toshlarini. Bu masjidning poydevorlarida faqat Allohga qullik tuyg'usi yotadi. Erishilmas darajada bir hurmat va sevgi bu muborak binoning poydevorlariga joylashgan edi. Kulsumni ko'rinishida qora tuproqqa, ammo haqiqatda jannat bog'laridan bir bog'chasiga o'z qo'llari bilan ko'mgan Rasuli Kibriyo sallallohu alayhi va sallam mag'zun bir ko'ngil ila Quboni tark etdilar. Qisqa bir vaqt tanish bo'lishdi, ammo abadiyatga qadar
unutilmaydigan bir xotira qoldi Kulsumdan. Kulsum jazo va hisob kunida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam huzurlarida Qubodagi uy sohibi o'laroq munosib joy oladi inshaalloh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qizlari ila ko'rishishlari juda hayajonli bir sahna edi. Otalariga o'lim hukmini o'qigan Makka shahridan bunday oson chiqib Madinadek bir iymon yurtiga qazosiz balosiz yetishi qizlakam gap emasdi. Ummu Gulsum va Fatima bir necha kun davom etgan charchoqli va hayajonli yo'lchilik endi ortda qolganidan va sevikli otalarining bag'riga olinganlaridan sevinch ko'z yoshlarini uzoq vaqt to'xtata olmadilar. Ruqayya sal oldinroq eri Usmon ibn Affon bilan birga hijrat qilib kelgan edi. U ham singillarini bir-bir bag'riga bosdi. Yaqin bir yildan beri ko'rmagan opa singillarini to'ya-to'ya hidladi, to'ya-to'ya yig'ladi. Endi Makkada opalari Zaynab qoldi. U olavachchasi Abul Osga turmushga chiqqan edi. Undan Madinaga faqat salom keldi. O'zi qachon keladi? Qachon otasini ko'radi? Noma'lum edi. Qo'yilgan g'ishtlar qurib, masjid qurilishi boshlandi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam birinchi toshni o'z qo'llari bilan qo'ydilar. Undan keyin payg'ambarimizning amrlari ila Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali radhiyallohu anhu gelmagal bittadan tosh qo'ydilar. So'ngra har kimga keltirilgan toshni qo'yishga izin berdilar. Poydevor ma'lum bir balandlikka yetgach, g'ish tera boshlashdi. G'ishlar xillagina katta, bir donasini bir kishi bazo'r ko'taradigan darajada og'ir edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'ishni ham tuproqni ham o'zlari tashidilar. Yillarcha bu xotirani rivoyat qilgan shohidlar o'z zotning changga, tuproqqa belangan muborak vujudlarini doim ko'rib turgandek gapirishar edi. Zilzambil g'ishlarni yelkaga qo'yib, yo qo'ltiqlab inshoat sar borarkanlar, Sarvar olam sallallohu alayhi va sallam Allohim, bu tashiyotgan yukim Xaybarning xurmosi yo boshqa hosili to'la yuk emas. Qasam ichaman Robbimga, bu yanada toza, yanada xayrli bir yukdir. Ma'nosiga yaqin bir baytni aytardilar. Mo'minlar ham u zot bilan birga aynan shu baytni sevinch bilan takrorlashardi. Vujudlar masjidga tuproq va g'isht tashiydi. Ko'ngillar bu masjidda sajda qilinadigan Robbul olaminga yo'nalgan. Sevinchla takrorlayotgan bu baytlar ko'ngillarning eng teran go'shalarida jo bo'lgan tuyg'ularni, tushunchalarni ifodalamoqda edi. Ha, bu zamin, bu tuproqlar yanada xayrli, yanada pokizadir. Xaybar yahudiylari olamni fasodga to'ldirishga bir sarmoya o'laroq to'plagan yuk bilan bu tuproqlarni tenglashtirib bo'larmidi? Xaybarning xurmolari Allohning bir ne'matidir. Insonning qornini to'yg'izardi xolos. Ammo bu tuproq va bu g'ishlar bilan insho etiladigan masjid qiyomatgacha mo'minlarning sevikli ibodatgohiga, ziyoratgohiga aylanajak va payg'ambar masjidi unvoniga ega bo'lajak. Bu masjidda o'qilgan bir namoz boshqa masjidlarda o'qilgan
ming namozdan afzal bo'lajak. Yillab gunohlarga botib ketgan qalblar bu yerga kelib hurmat yuzasidan sajdaga bosh qo'yajak va onasidan tug'ilgandek pokiza holga kelajak edi. Bunday bir masjidning toshi tuprog'i Xaybarning yomonlik va fasod uchun yig'ilgan yuklardan albatta xayrliroq bo'ladi. Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam ba'zan Allohim, hayot faqat oxirat hayotidir. Ansorni ham, muhojirni ham yorliqishingni tilayman. Ma'nosida bayt o'qir edi. Ba'zan bu baytda so'zlar o'zgarar. Allohim, mukofot oxiratda o'zing beradigan mukofotdir. Ansorga ham, muhojirga ham saxiylik qilishingni, ikrom ihson etishingni tilayman, der edilar va quchoqlaridagi g'ishtga muborak peshona terlar to'kilsa-da, yuzlarda tabassum ila ishlar edilar. U zotning bu holatlari hech bir manfaat ko'zlamasdan xolis Alloh rizosi yo'lida ter to'kayotgan pok qalbli insonlarga g'ayrat berib, oxiratda erishiladigan qimmatli mukofotni ko'z oldilariga keltirib qo'yardi. Ish qizg'in davom etarkan, mu'minlardan biri: "Payg'ambar ishlayapti, bizlar o'tiramizmi? Bu holimiz ojizlarga yarashadigan hol bo'ladi-ku." ma'nosida bayt o'qidi. Atrofdagilarga yoqib tushdi bu bayt. Ish orasi endi hamma ushbu baytni takrorlay boshladi. Bu baytni kim biladi? Necha marta takrorladi Ammor. G'ishtga borayotganda ham, g'isht ko'tarib qaytayotganda ham og'zidan shu bayt tushmadi. Madinalik bir kishi bu baytni ilk bor Ammordan eshitib, go'yo o'ziga kinoya qilinayotgandek tuyuldi. Takrorlanayotgan sari uning jig'iga tega boshladi. "Menga qara Sumayyaning o'g'li, ertalabdan beri nima deb shivirlayotganingni bilib yuribman. Bas qil endi, yetar. Yo'qsa shu tayoq bilan burningni o'lchab qo'yaman." Ammor unga ma'sum nazar bilan boqdi. Aqliga, hatto xayoliga ham kelmaydigan tarzda baholangan edi uning so'zlari. Holbuki bu so'zlarni so'ylagan sari Rasul Kibriyo sallallohu alayhi va sallamga yana bir odam yaqinlashayotganidek his qilar, u zotning borliqlarini tashqarida emas, qalbining teranliklarida tasavvur etayotgan edi. Biroq boyagi odamning gapini Nabiy akram sallallohu alayhi va sallam ham eshitdilar. Shu sababli Ammorning "Men bu baytda seni nazarda tutmaganman" deyishiga hojat qolmadi. Bu odamlar Ammor bilan nimani tortishadilar? "Ammor menga ko'z qarog'im kabi yaqindir", dedilar. Ehtimol Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ammorni "Ko'zimning qorachog'ini asraganday asrayman. Unga urilgan tayoq menga urilganidekdir" demoqchi bo'lgandirlar. Payg'ambarlar imomi Sayyidimizning bu iltifotlari uchun Ammor hatto burniga tayoq tushishiga ham sevinchla rozi bo'lardi. Imoni mustahkam ekani xosatan Qur'on oyatlarida bayon qilingan Ammor haqida nabiylar sarvari yana "Ammor boshidan tirnog'igacha iymon bilan to'ladir. Iymon uning iliklarigacha kirgandir" deya marhamat qilganlar. Sayyidimizning bu kungi iltifotlarini eshitgan Ammorga endi qo'rquv va tashvish hech narsa bo'lmay qoldi. Ammor boy emasdi. Allohning va Rasulining rizoliklariga erishish yo'lida biron sarf xarajat ihson in'om qila olmagan. Ammo imkoni bo'lganida ko'p narsani emas, hamma narsani hech o'ylamasdan beradigan darajadagi bir sevgi bilan payg'ambarimizga bog'langan edi.
abadiy saodatga u zotning irshodi ila erishgan axir. U zot ol degan joyda o'lish u uchun bir sharaf va obro masalasi edi. Ammo bu iltifotdan Ammorning boshi g'urur ila ko'tarilmadi. Shukr tuyg'usi bilan minnat hissi bilan egildi. Ko'nglining eng teranliklarida kelgan, hech qanday yomon his kiritilmagan sof va tiniq so'zlar malakut olamiga yuksaldi. Allohim, senga hamd aytaman va shukr qilaman. Shivirlab aytilgan bu birgina jumlaga ayni tiniqlikda bo'lgan bir necha tomchi ko'z yosh hamroh bo'ldi. Lekin buni biron kishi sezmadi. Chunki bu issiqda og'ir-og'ir toshlarni tashirgan shundoq ham peshonalardan reza-reza ter to'kilayotgan edi. Bu terlar ham, bu ko'z yoshlar ham ertaga ayra-ayra shu bilan birga o'zaro musobaqalashayotgandek qiymat qozonib Nabi Akmal sallallohu alayhi va sallam hazratlarining kim Alloh rizosi uchun bir masjid qursa, Alloh ham uning uchun jannatda bir ko'shk quradi degan mujdalari ro'yobga chiqacak. Xullas, masjid qurilishi Alloh rizosi uchun olingan nafaslar, Alloh rizosi uchun tashlangan qadamlar, tashilgan g'ishtlar, qorilgan loylar hamrohligida davom etardi. Bir necha kun o'tdi. Buni qarang, yo Rasululloh, meni o'ldiradi bular. O'zlari ko'tara olmaydigan yuklarini menga yuklashyapti, deb qoldi Ammor. Dar haqiqat, hamma bittadan g'isht tashsa, uning orqasiga ikkita yuklashibdi. Terlab pishib ketgan, chang va tuproq ter bilan qorishib, ajib bir tusga kirgan, bu tus yuk ostida qorgan vujudga ayri bir rang qo'shar edi. Hazrat Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam kulimsiradilar. Bu holatni ko'rgan va kelajakda mu'minlarning onasi unvonini oladigan Ummu Salama aytadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Sayyidimizni uning sochlariga qo'ngan chang tuproqni qoqayotgan holatda ko'rdim. Derlarki, "Shoring qursin, ey Sumayyaning o'g'li. Seni o'ldiradiganlar bular emas, seni o'ldiradiganlar yo'ldan ozgan bir jamoatdir." Ancha keyin hidoyat imomi bo'lmoqchi janobimiz sallallohu alayhi va sallam atrofidagilarga qarab, Ammorni osiy bir jamoat o'ldiradi, dedilar. Ammorning ichida bir uchqun jizillagandek bo'ldi. Nimaligi noma'lum, qisqa bir muddat ichida kelib ketadigan bir uchqun. Keyin men ham insonman, haq uzra bo'lay, haq yo'lida o'lay, qanday o'lsam ham, degan xayoldan lablarida bir kulimsirash sezildi. Zotan dunyoning oxiri ham o'lim bilan bitmaydi axir. Bu o'y-fikrlar Ammorning zehnini mashg'ul qilar ekan, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hazratlarining qo'llari uning yelkasini silar edi. "Ey Sumayyaning o'g'li, hammaga bittadan mukofot bo'lsa, sening mukofoting ikki barobar beriladi. Dunyodan eng so'nggi nasibang esa bir ichlik suvli sut bo'ladi. Seni yo'ldan ozgan jamoat o'ldiradi," dedilar yana. Bu so'zlar masjidda ishlayotgan ishchilar orasida yoyildi. Nigohlar Ammorga ayrcha bir ma'no ila boqa boshladi. Qachon sodir bo'lishini yolg'iz Alloh biladigan xosiyatsiz bir mujodala va mujodalada Ammorning joniga qasd qilajak osiy bir jamoatning xayoli keldi ko'ngillarga. Demak, Ammor tabiiy bir o'lim bilan o'lmayajak. Dunyodan oxiratga shahidlik unvonini ham olib, oddiy inson yetishishi mumkin bo'lgan
eng ustun martabani qozonib ketajak. Qanday ajib qismat. Demak, bu oilaning har bir a'zosi shahid bo'lajak. Oliy devonning jazo va hisob-kitobi uchun qurilgan kunda shahidlar oilasi sifatida borajaklar huzur Mavloga. Yillarcha avval dastlab onasi Sumayya, keyin otasi Yosir mushuklarning qo'lida ingrab-ingrab jon bergan edilar. Islom bayrog'i ko'tarila boshlagan yillarining ilk ikki shahidi bo'lishdek barhayot bir nom qozongan edilar. Yolg'iz qolgan Ammorning iymoniga Alloh va Rasuli birgalikda guvohlik bergan. Koinot chevarasida bundan ham ortiq guvohlik topib bo'ladimi? Ammorning o'zi ham bir paytlar kufr yo'liga qaytmagani uchun iskanjaga tobe tutilgan. Hayotining oxirgi damlarida esa haqning va adolatning tarafini tutgani uchun joniga qasd qilinajak. Dunyoning hech bir narsasiga sohib bo'lmagan. Biroq dunyo evaziga ham topib bo'lmaydigan bir sharafni kichik qalbidagi iymon bilan, hurmat bilan, muhabbat bilan topgan Ammor. Asrlar berisidan sizga sevgilarimiz, hurmatlarimiz va salomlarimiz. Madinada Qur'ondan ilk nozil bo'lgan sura Baqara surasi bo'ldi. Vaqti-vaqti bilan turli hodisalarga aloqador o'laroq oyatlar tushar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Makkada bo'lganidek bu oyatlarni qaysi suraga va qaysi oyatdan oldin va keyin yozilishlarini ashoblarga bildirar edilar. Bu ham payg'ambarimizning qalblariga kelgan ilhom natijasida bo'layotgani shubhasiz bir haqiqat edi.